Do'stlar, juda xursandman, qaranglar. Shunaqangi xursand bo'ldi borganimdan. Shu kartaga pul tashlaganlarga ham, hamma kuzatganlarga ham Allohim shu insonlarni savobini, ajrini yog'dirsin. Ilohim, do'stlar, pul tashlaganlarni mana ekranga ko'rsatib, hamma tashlaganlarga duo qilib turaman. Inshaalloh yana hozir shunaqa joylarga borib, yaxshiliklar qilib, ulashib juda yaxshi ko'rar ekan. Xursandman, do'stlar. Yana hozir Jizzaxga yo'l olamiz. Jizzax, Navoiy, Buxoro, Xorazm, keyin chiqib ketaman, do'stlar, O'zbekistondan. Kuzatib turinglar, shunaqa yaxshilikni sizlar bilan birgalikda qilib turaman. Yoqqan bo'lsa, duo qilib qo'yinglar, hammasi yaxshi bo'ladi.